Assalomu alaykum, Sportsuz YouTube kanal kuzatuvchilari. Bugun bizda o'zbekcha futbolning navbatdagi soni. Sizlar bilan Kamina Farhod Tulkunov va Yahyo Xo'jayev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Bugun kichik korrektirovka qildik. Bekzod akam Isayev shuni issiq o'lkalarga dam olgani ketgani uchun mana hozir shogirdimiz, ukamiz bilan bugun efirni boshlayapmiz. Bekorga uni tanlaganimiz yo'q. Farhod ham futbol analitiki, uni ham futbol bo'yicha tushunchalari menimcha sizlarga manzur keladi va sekin asta balki o'zbekcha futboldagi uchinchi ishtirokchimizga aylanar. Hali kontrakt imzolamadik, mashg'ulotlarda ko'ryapmiz, yig'inlarda ko'ramiz, agar yig'inlarda o'zini yaxshi ko'rsatsa kontrakt tuzamiz. Barchaga assalomu alaykum. Mavzuimiz O'zbekiston Superligasi 17-chi turi bo'ladi va mana bu kichik tanaffusga Superligadagi jamoalarimizning holati va 17-chi turda bo'lib o'tgan e'tiborga molik voqealar haqida gaplashamiz. Boshladik. Yettinchi turning birinchi uchrashuvi bu Metallurg Dinamo o'rtasida bo'ldi. Metallurg mavsum boshlangandan beri hali ham g'alaba qozonmadi. Dinamo esa mavsumda ilk marta ketma-ket ikki uchrashuvda g'alaba qozondi. Nima deb o'ylaysiz, Metallurg bu mavsum oxirigacha g'alaba qozona olarmikan? Men o'ylashim bo'yicha g'alaba qozonadi, unsiz iloji yo'q va to'g'risi men Metallurgni hozirgi holatida ham Superligadan chiqib ketishga da'vogar deb o'ylamayman, chunki Metallurg jamoasini bu mana shu maydonda juda katta tarixi bor, mana shu ya'ni Superliga maydonida juda ko'p do'stlari bor va uni menimcha baribir olib qolishadi amallab, chunki maydon holati yaxshilanyapti, murabbiylar keldi va Metallurgni akademiyasi bor. Bu klub bunaqa yo'q bo'lib ketmaydi, oxirida qo'shadi baribir. Nu Dinamo bilan o'yin keladigan bo'lsa, bu yerda baribir Abramov jamoasining bir odati bor-da. O'yinga chiqib qolsa, raqibning umuman farqi yo'q kimligini, istalganini yutadi. Agar o'yinga chiqmaydigan bo'lsa, istalgan jamoa yutib ketadi Dinamo. O'sha kuni Dinamoga omad kulib boqdi ko'proq, chunki Metallurg kishdan juda ham yaxshi o'ynadi. Qo'shda ko'rinyapti, Metallurg o'syapti. Menimcha bu progress elitada jon saqlab qolish uchun kifoya qilishi mumkin. Samarqand Dinamo haqida sizda qanaqa fikrlar bor? Dinamo jamoasida o'sha Dinamo Vadim Abramov legionerlar limitidan to'liq foydalanyapti. Ushbu uchrashuvda ham 5 ta xorijlik va bitta plus 1 o'sha qirg'izistonlik Joel Kojo harakatlandi. O'sha tayanch zonasi juda yaxshi taassurot qoldirdi. Ratinho va Douglas Maiko. Ikkita braziliyalik futbolchilar, o'zi Vadim Abramov braziliyalik futbolchilardan yaxshi foydalanyapti. Ratinyoning uzatmalari ancha yaxshi, Douglas esa ko'proq buzishda faol ishtirok etyapti. Xo'p, Samarqand Dinamo jamoasini agar analitik tomondan olib qaralsa, eng zaif nuqtasi qayer deb o'ylaysiz hozirgi vaziyatda? Eng zaif nuqtasi bu, xo'p, siz o'ylab turguningizcha men o'z javobimni aytaman. Mani fikrim bo'yicha katta ehtimol bilan qanot vingerlarini yo'qligi yoki o'sha qanotda o'ynaydigan futbolchilarni yetarlicha aktiv bo'lmayotgani, bu qanot himoyachilari bo'lishi mumkin, bu qanotga javob beruvchi yarim himoyachilar bo'lishi mumkin. Bilmadim, qanot u qadar aktiv emas, chunki jamoa asosiy e'tiborini urg'uni men o'ylashim bo'yicha hech qachon Abramov markaz orqali o'ynaganini eslay olmayman-da, uni futbolda doim vertikal bo'lgan, har doim qanotlar orqali yorib kirishga harakat qilgan, temp, tezlik, aynan o'sha narsani yo'lga qo'ya olmayapti. Ya'ni ayrim o'yinlardagi o'yinni chiqmasligi balki shu bilan bog'liqdir. Lekin Dinamo'ning hozirgi moliyaviy holati plus jamoani hatto hozirgi vaziyatda vaziyati murakkab bo'lib turibdi. Hatto o'sha Kojo, Hoji Mirzayevlar bilan kontraktni uzaytirish, uzaytirmaslik masalasini ham kuzda ko'rib chiqmoqchi. Qanaqa holatda bo'ladi bilmaydi. Nu shunga qaramasdan menimcha yaxshi PR kampaniyani amalga oshirdi murabbiylar shtabi. Samarqand Dinamo haqida barcha gapiryapti. Bu so'nggi 5 yil ichidagi eng hypeovi Samarqand Dinamo. Menimcha o'yin masalasida balki eng zo'ri mastur, lekin hype masalasida, show masalasida haqiqatan ham Abramov bor joyda bu narsalar bo'ladi. Dinamoning zaif ikkinchi zaif nuqtasi bu darvozabon hisoblanadi. Ravshanbek Yagudin bu biroz reaksiya borasida maqtana olmaydi, lekin oyoqda yaxshi harakatlanadi. Plus bo'yi ham baland emas. To'p uchun chiqishlarda ham ba'zi xatolar ko'zga tashlanadi. Mana matbuot anjumanlarida ham
2 yo 3 marotaba so'rashdi Yagudinni formasi unga munosabatingiz qanaqa deb. Shunda Abramov bir javob, bitta javobni berdi. O'tkazilgan gol uchun bitta darvozabon javob bermaydi. Butun jamoani o'tkazgan gol bu. Agar gol ursa butun jamoa gol urgan bo'ladi degan ma'noda. Siz nima deb o'ylaysiz? Darvozabonni roli qanchalik masalan o'tkazib yuborilayotgan gollarda hozir? Darvozabonni ham endi hissasi bor. Himoyachilarda ham bo'lishi mumkin, lekin ko'proq o'sha endi vaziyatga qarab, deylik, darvozabon to'pga chiqishda xatoga yo'l qo'ygan bo'lsa, bu 60% deylik, darvozabonni xatosi hisoblanadi, menimcha. Albatta. Keyingi o'yinga o'tamiz, keyingi bahs. Neftchi Olimpik bahsi. Nihoyat Levchenko jamoasi g'alaba qozondi. Olimpik esa Denis Krastichenko juda yaxshi boshqaryapti, Kapadzadan qabul qilib olgan va o'sha Total futbol davom ettiryapti, Kapadzadan qabul qilib olgan jamon va juda yaxshi taassurot qoldiryapti. To'g'ri, g'alaba yo'q, durang, birinchi uchrashuv durang, keyin 3-ta mag'lubiyat, lekin jamoa 3-ta o'yinda o'sha mag'lubiyatga uchragan bahslarda ham 10-tadan ko'p zarba yo'lladi va biroz vaqt kerak menimcha Denisga. Kelayotgan uchrashuv Metallurg bilan bo'ladi, balki ilk g'alabasini qo'lga kiritadi. Balki haqiqatan ham Krastichenko jamoasini o'yinini ko'rib chiqsa, XG'da ham hech qanaqa muammo yo'q, vaziyatlar yaratyapti, dominantlik qilyapti, himoyada o'ynab ko'ryapti, qarshi hujumni o'ynab ko'ryapti, kombinatsion futbol o'ynab ko'ryapti. Ya'ni juda ko'p manevr qilishga qodir jamoa sifatida shakllanyapti, lekin bitta muammo bor-da, bu vaqt juda oz qoldi. 9 ta o'yin qoldi, adashmasam. Aniq 9 ta o'yin qoldi va 9 ta o'yin ichida jamoa menimcha elitada jon saqlab qolishi shart. Ko'rsatilayotgan o'yin va natijani yo'qligini men juda katta ehtimol bilan tarkibdagi futbolchilarning klassi yetmayotgani bilan baholayman. Chunki Superligada daraja oshib ketdi, o'yin darajasi oshib ketdi va yana bitta narsaning darajasi oshib ketdi. Xatoni darajasi oshib ketib qoldi. Ya'ni qaysi ma'noda? Qaysidir jamoa xato qilsa, narigi tomon futbol o'ynamay qo'yapti. 75% holatda xato qilmaslik uchun, ikki risk qilmaslik uchun orqaga chekinyapti. Xato qilib qo'ygan jamoa shoshiladi, oldinga o'tadi, risk qiladi, tavakkal qiladi va qarshi hujum uchun zonalar yaratadi. Narigi jamoa uchun qulay raqibga aylanadi. O'shaning uchun Olimpikda baribir o'sha klass borasidagi muammolar sababli o'sha yuzaga kelyapti deb o'ylayman. Ketma-ket mag'lubiyatlar. Lekin ha, yaxshi o'ynayapti, zo'r degani bilan bilmadim. Mag'lubiyat bu mag'lubiyat baribir. O'yin esdan chiqadi, natija tarixda qoladi. Agar Timur Kapadzeni mana shu yaxshi holatda tashlab ketdik Olimpikni, elitadan tushirib yuborsa, bu Krastichenkoni ikkinchi marta tushib ketgani bo'ladi. Bundan avval Lokomotiv bilan ham tushib ketgan edi va bu ikkinchi martasi ancha ruhiy zarba bo'ladi, chunki yangi o'sib kelayotgan murabbiyga bu imijiga putur yetkazadi. Men xohlardim Krastichenko o'z brendini saqlab qolsin elitada. Ya'ni nomini saqlab qolsin. Mayli tushib ketsa ham, yaxshi murabbiy degan nomiga dog' tushmasa bo'ldi. Uni mehnatlarini haqiqatan ham qadrlayman. Yana darvozabon pozitsiyasiga to'xtalmoqchi edim. Edem Neymanov, u ham xuddi Yagudinga o'xshab, oyoqda juda zo'r harakatlanadi. Lekin biroz tajriba kerak unga ham. Denis Krastichenko doimiy tarzda unga ishonch bildiryapti va balki kelajakda u ham yaxshi darvozabon bo'lib chiqadi. Lekin gollarda juda ko'p xatolarga yo'l qo'yapti. Adashmasam, birgina Sug'diyonadan o'tkazib yuborgan golni o'zida bu yerda ancha xato ko'zga tashlanishi mumkin. No, endi Olimpik imkoniyat bermasa, boshqa jamoalar yoshligi imkoniyat ham bermayapti-da. Boshqa hech kim yoshligi imkoniyat bermayapti. Bunda razm solib qarasa, hamma uchun ochkoni narxi baland bo'lib ketdi. Qo'shimcha, yana o'zi endi Olimpik bu yog'iga yangi futbolchilarni porlashga yordam beradi va Samandar Qodirov ham yaxshi taassurot qoldiryapti, hujumni yaxshi qo'llab-quvvatlaydi. Keyin Farruxbek Muxtorov yarim himoyachi. Farruxbek Muxtorov menimcha Olimpik safidagi so'nggi magikan bo'lsa kerak, o'sha elita bilan o'ynagan, o'sha elitani darajasida o'ynagan bo'lsa ham, yoz bu yil boshida Muxtorovda variantlar bor edi boshqa jamoalarda, lekin u naqaga borishini kutdi. Nima deydi, Osiyo chempionatiga Olimpiada umid qildi, oxirgacha Kapadzeni oldida bo'ldi va umidi o'xshamagandan keyin menimcha so'nggi magikan bugungi Olimpik safidagi 10-chi raqamdagi o'sha Messi laqabi, o'yin manerasi ham o'xshashib ketadi. Eng faol futbolchi bo'lib turibdi va yetakchi futbolchi. Keyingi o'yin Lokomotiv Qizilqum 4-2
Ushbu uchrashuvda 10 daqiqa nima bo'lganini hech kim bilmadi. Na murabbiy, na himoyachilar. Nima bo'ldi o'zi uchrashuvda? Mana shu uchrashuv masalasida Qizilqum jamoasi murabbiyga yozgandim, javob yozmadi, telefon qildim, ko'tarmadi. Shaxsan to'g'risini aytayman, men ishonmayman Qizilqum 20 daqiqada 4 ta to'p o'tkazib yuborishiga. Vaziyat keskinlashyaptida, Lokomotivni bilaman, hozir bu jiddiy gaplar, men hozir aytayotgan gaplarimni tasdig'i bo'lmasa, bu aslida juda ham jiddiy ayblov, lekin meni ichimdagi alter egoni ichiga qaraganda bu meni gapim emas, hammamiz ichimizda bor alter ego. O'shani aytishiga qaraganda, Lokomotiv jamoasi cho'kayotgandi, Qizilqum teparoqda edi va bu vaziyatda eng ideal yechim 3+3-da. Buni futbol muxlislari yaxshi tushunishsa nima deganimmi? Va undan avval Andijonga Qizilqumni yo'l bo'shatib bergani, kubokda undan keyin g'alaba qozona olmagani, bularning hammasi juda ham shubhali. Men bu masala bo'yicha futbolimiz rahbarlaridan biri bilan gaplashdim. Unga ko'ra Qizilqum jamoasi bosh murabbiyi va Qizilqum klubini rahbariyatidagi ayrim insonlar O'zbekiston futbol assotsiatsiyasini qizil ro'yxatida borligini aytishdi va ish o'rganilayotganini aytishdi. Men umid qilaman, kutaman buni javobini berishini. Endi albatta, lekin shuni ham bilamanki, agar bu O'zbekiston futbol assotsiatsiyasiga qoladigan bo'lsa, bu haqida yaxshisi gapirmay qo'ya qolishadi. Sukut saqlab qo'ya qolishadi. Chunki sukut eng zo'r yechim bo'lib qoldi. Hozir muammoni topib, uni sabablarini oshkor qilib, odamlarga ko'rsatib bergandan ko'ra esidan chiqquncha sabr qilib turishadi. Ikkita bloger yozadi, uchta jurnalist yozadi. Ha, bo'ldi, shu bilan tinchib ketadi-yu. Mana mana shu narsa bo'lyapti-da. Lokomotiv masalasida bir narsaga qoyil qoldim. Bosh murabbiy, Lokomotiv bosh murabbiyi chiqib, biz o'yinni o'rgangandik. Raqibni bilardik, qayerdan oldindan qayerimizga zarba berishini. Mana shunaqa fikrlar bildirdi. To'g'risi, matbuot anjumanida bo'lganda men o'zim zo'r savollar berardim, bu yerda masidim. Matbuot anjumanini eshitib, maza qildim to'g'risi. Liga chempionifi yutgan murabbiy deb fikr bildiribdilar. Mayli. Endi kim qanaqa ko'rdi? Balki siz o'yin rostdan ham yaxshi bo'ldi, toza bo'ldi deb o'ylarsiz. No, men ishonmayman bunga. Men bunga ishonmayman. Chunki 4 daqiqa 20 daqiqada 4 ta gol, 22 daqiqada darvozabonni almashtirilishi va Qizilqumni o'yinga qaytib 4-2 qilishi bu ano hind filmi bo'lardi, Bahubali degan. Endi fantastikani ustidagi fantastika edi. Fantastik filmlar bo'ladi-yu. Uni ustida turadigan yana bitta Bollywood fantastik film bor. O'shani ikkita qismi bor, ikkita qismi bor. Bahubali 1, 2 shunaqa filmlar bor. Bu Bahubali 3 bo'lib ketdi. Men shunaqa deb ko'rdim. Balki siz boshqacha ko'rgandirsiz, o'z fikringizni aytib o'ting. Endi men o'rganganman, doim ko'rgan narsamni aytishga. Siz o'zingizning fikringiz mana shu o'yin haqida. Lokomotiv ushbu uchrashuvda faolroq boshladi, endi kutilgandek va o'sha 11-chi daqiqadan keyin boshlandi hammasi. 4 ta gol. Bu gollar ham unchalik qani nima desa bo'ladi? Kombinatsion hujumlar yoki chiroyli uzatmalar bilan raqiblarni hech nima qila olmaydigan darajaga keltirib qo'yishmadi. Shunchaki oddiy paslar, ba'zida darvozabon chiqmadi, himoyachilar uxlab qoldi va haqiqatdan aytganingizda shubhali. Bahubali 3. Albatta shu filmni mana shu kitob hozir montaj bo'ladiku, hozir bitta o'rnimi Jahorga aytamiz, qo'yib ketadi. Teaser bo'ldi mana. Bahubali 3 filmiga teaser suratga olindi o'sha. Keyingi o'yinga o'tamiz. Keyingi o'yin Nasaf Andijon. Nasaf chempionlik uchun yana bir katta qadamni tashladi. Jamoa 3-0 hisobida Andijonni mag'lub etdi va Nasafni buyog'iga to'xtatib bo'lmaydigandek ko'rinyapti. Nima deb o'ylaysiz shunga? Yaxshi savol. Haqiqatan ham Nasaf jamoasida 9-ta o'yin qolyapti. Farq ancha Sug'diyona bilan ancha uzoqlashdi. Yana ham Paxtakor yutqizgandan keyin Sug'diyona. Lekin aytmasam ikkinchi tomoni bordi. Agar Sug'diyona Paxtakorni yengganida men Nasafni mana shu efirni o'zida tabriklagan bo'lardim chempionlik bilan. Rostdan men shuni o'ylab turdim. Agar yutsa, keyingi o'zbekcha futbolda men Nasafni chempionlik bilan tabriklagan bo'lardim. Chunki o'tgan mavsumda chempionat tugashiga 9 tur qolganini ko'rib chiqdim. Men Paxtakorni tabriklagan ekanman chempionlik bilan. Bo'l Paxtakor chempion, hech kim yeta olmaydi unga deb. Chunki o'zaro o'yinlari qolmagandi katta jamoalar bilan, o'rtamiyona jamoalar bilan o'yini qoldi. Men o'shani 9 tur qolganda Paxtakorni chempionlik bilan tabriklagan edim. Lekin ammo biroq mana shuni o'ylagandim. Agar Sug'diyona yutganida men aytgan bo'lardim, bu Nasaf chempion deb. 99% deb. Lekin Paxtakorni g'alaba qozongani biroz yana ham xavotirga solgan bo'lsa kerak. Nimaga? Chunki orqadan quvib kelishdi.
Paxtakordan kuchli jamoa yo'q chempionatda Superligada. Jamoa juda ham yuqori konsentratsiya bilan o'ynay oladi. Sug'diyona bo'lsa oddiy o'yinlarda ham ochko yo'qotish mumkin, lekin Paxtakor yo'qotmaydi oxirgi 9 ta turda. Men hayron qolmayman agar 9 ta o'yin 9 tasini Paxtakor yutsa oxirgi Superligada. Nimaga? Chunki Maksim Shatskiy o'tgan matbuot anjumanida bundan 2 avval matbuot anjumanida ham bir narsani aytib o'tdi. Bizning asosiy kuchimiz mavsumni oxirgi dekadasiga, ya'ni oxirgi qismiga tayyorgarlik bilan boshladi. Ya'ni yil boshida biz mavsumni finishini zo'r o'tkazish uchun jismoniy tayyorgarlikka urg'u beramiz deb aytib o'tdi va sezayotgan bo'lsangiz, Paxtakor jamoasining kuchi yana qo'shilib kelyapti. Hatto o'sha Nasafga yutqizgan o'yinda ham Paxtakor yaxshiroq ko'ringandi. Hatto Surxonga yutqizgan o'yinida ham Paxtakorning jismoniy ustunligi va hozir ayni damdagi transferlar ortidan yuzaga kelgan o'sha rotatsiya qilish imkoniyati, zaxiradan 4 ta futbolchini tushirish imkoniyati, bular baribir qo'shimcha richaklar murabbiy uchun. Plus xalqaro maydon boshlanyapti, juda ko'p yosh futbolchilar. O'shaning uchun men o'ylayman, Paxtakorning Sug'diyona ustidan g'alaba qozongani Nasafni hozir chempionlik bilan tabriklashimizga hali ertaligini anglatadi. Ya'ni qaysi ma'noda? Nasaf chempionlikka juda dadil ketyapti, lekin orqadan juda tajribali quvib kelyapti Paxtakor. O'shaning uchun chempionlik agar aynan shu Nasaf Andijon o'yiniga to'xtaladigan bo'lsak, ya'ni chempionlik halmi degan savolga javob berib o'tib ketdim. Hamin qadar men o'ylayman, Andijon bilan o'yinda Nasaf haqiqiy yirtqich Nasafga aylandi. Ya'ni ortiqcha bir asabam buzgani yo'q. Ha, qizil kartochka oldi-ku, endi qizil kartochka vizitning kartochkasi bo'lib qolyapti Nasafni oxirgi paytlarda. Qizil kartochka olmasa o'yin tugamayapti-ku. O'yinni startida Bobur Abduxoliqovni uzatmasi, keyin ikkinchi gol bir bosh baland o'ynayapti-da. Men avvalam Nasaf bir bosh baland o'ynardi Superliga jamoalarida, lekin buni tabloga ko'chira olmasdi. Bunga bilmadim, omad yetishmagandir, qaytadir, tajriba yetishmagandir. Lekin mana bugungi Nasafga bunday razm solib qarasa, o'sha bundan 3-4 yil avval chempion bo'la olmagani ma'lumot qilingan Akmal Mazgavoy, Abduvohid Ne'matov, G'olib G'aybullayev, Sherzod Nasrullayev, kim yoki duxi yo'q deb aytilgan Nasafning lideri Marko Stanoyevich bo'ladimi? Mana shu yigitlarning hammasi o'zi futbolchi sifatida o'sdi. Ya'ni Paxtakor kuchsizlangani yoki Navbahordan Babayan ketib qolgani, Neftchini omadsiz transferi emas gap buyurdi. Bu yigitlar o'sdi. Akmal Mazgavoy boy aytib o'tgan yigitlarim ham hammasi bitta klass tepaga ko'tarildi. Zafar Murod Abdurahmatov o'sdi. Masalan, oldingi chiziqqa e'tibor qaratadigan bo'lsa, Oybek Bozorov bu yil o'sdi. Ulg'aydi, o'smadi, ulg'aydi. Katta futbolchiga aylanadi. Masalan, uni Qizilqum darvozasiga urgan goli bor. Bu juda ko'p narsani hal qiladi. Ya'ni bunaqa zarbalarni 100 tadan bittasi kiradi o'zi aslida. Oybekka doim mana shu narsa yetishmasdi. Ya'ni yuqori konsentratsiyani yo'qligi, xayol joyida bo'lmasligi. O'sha vaziyatda Akmal Mazgavoy skitka qilib berdi, ya'ni tashlab berdi boshi bilan. Oybek 100 tadan bitta kiradigan zarbani berdi. O'shaning uchun masalani bu tomoni bor. Ya'ni raqiblar kuchsiz bo'lib qoldi yoki Nasaf paxta, ya'ni Nasaf futbolchilarni sotib olib kuchayib ketdi emas. Nasafni o'zini mana shu sabr qilib o'tgan yili undan avvalgi yili sotmasdan ushlab qolgan jamoasi ulg'aydi. Alibek Davronov qo'shiladi ertaga. Bu yigitlar chempionlik darajasiga yetilib keldi. Endi bularni yetilgan payti hozir. Va Nasaf biladi, bularni yana maksimum 1 yil 2 yil ushlab turish mumkin, ushlay olmaydi. Buni hammasining taklifi, varianti bor bu yigitlar. Va men o'ylayman, omadini bersam boshqa jamoalarda ham agar u ketishsa. O'shaning uchun Nasafni o'z qo'lida hammasi. Jamoaning qolgan 9 ta o'yiniga e'tibor qaratilsa, eng murakkablaridan biri Namangandagi o'yin bo'ladi Navbahor bilan. Agar Namangandan ham 3 ochko olib kelsa, xotirjam Nasafni chempionlik bilan tabriklash mumkin. Lekin agar Namanganda qoqiladigan bo'lsa, ya'ni yengiladigan bo'lsa, bu yog'i yana qiyin bo'lishi mumkin. No 100% li imkoniyatda hozirgi holat bo'yicha Nasafni chempionlik imkoniyatini men 79% hal qildi deb hisoblayman. 79% hal chempionlik masalasi. Lekin men Nasafni 87% hal qilganda ham qo'ldan chiqarganini ko'rganman. O'shaning uchun xursand bo'lishga hozircha erta, chunki Paxtakor nima deydi? Kurajni ushlab oldi. Mana keyingi uchrashuv Paxtakor, lekin hozir Andijonga biroz to'xtalib ketaylik. Andijon ushbu uchrashuvda 2-35 yoshli himoyachi bu Ildar Mamatkazin va Bubanya. Vladimir Bubanya va darvozabon 2005-yil tug'ilgan Maksim Sarraf edi, suriyalik posbon va o'sha pozitsiyalar pand berdi. O'sha golda ham e'tibor bergan bo'lsangiz, ikkita himoyachi o'tkazib yubordi Zoran Marushichni va bu lekin zaxirada ham markaziy himoyachi yo'q edi. Yaxshi savol. Mana hozirgi Andijon jamoasini mavsum boshida juda ham yaxshi savol.
yaxshi kontrakt tuzamiz shekilli bu bola bilan. Qaysi ma'noda? Bu mana shu baland bo'yli, jismoniy baquvvat futbolchilar qaysi sxemaga mo'ljallangan e'tibor berib? Qani savol? Bu oldingi, yo bo'l, chindan standartlar. Yo, to'g'ri aytingiz, birinchi to'g'ri sxema. 3 ta markaziy himoyachiga mo'ljallangan sxema edi. Bu ga mo'ljallangan futbolchilar. Baquvvat, uchalasi yonma-yon turadi va zich joylashgani uchun ortiqcha yugurmasdan masofani qisqartirib, qisqa, ya'ni kichkina epizodlarda. Bizda doim hamma bitta markaziy hujumchi bilan o'ynashga o'rganib oldik hozir. Hamma bitta birorta men jamoani ko'rmayman, ikkita markaziy hujumchi. Ha, uchta o'ynashi mumkin, ikkitasi qanot vingeri bo'ladi. Bu futbol standarti bo'lib qoldi hozir. Uchta baquvvat jismoniy futbolchi, mana tasavvur qiling, Bobur Abduxoliqov, Mamat Kazim, Bubaniya va Mamat Kazimning kichkinasi. Islom Mamat Kazim. Boburga u yerda nom bo'lmasdi-da, lekin Andijon ikkita bilan o'ynayapti. Va men o'ylashim bo'yicha kelasi mavsumda birinchi qiladigan ish o'sha ikkita mana Mamat Kazim o'z katta ehtimol futbolni yig'ishtirsa kerak tez orada, balki oxirgi mavsumidir bu jamoa sardori. Masalan, jahon futbolida ikkita himoyachi bilan o'ynalganda o'zi juda ko'pchilik yaxshi biladi. Bittasi strahovka qiladi, ikkinchisi chiqadi oldingi. Bubaniya strahovkani amallashi mumkin, lekin bitta kutib oladigan keskinroq, tezkorroq markaziy himoyachi kerak Andijonga. Andijon shunaqa kalibrdagi futbolchini xarajatini, ya'ni qila olmadi, katta pul to'lay olmadi va balki keyingi yil biror bir futbolchini o'tkazar. Nu endi hozir bori shu, ya'ni bu himoyachilar Andijonni 3 ta markaziy himoyachi bilan o'ynagan davridagi o'sha sistemaga moslashgan himoyachilar. Ular endi bitta dumalab ikkita bilan o'ynab keta olmaydi, shu tomoni bor. Endi buni murabbiy ham tushunib turibdi, o'shaning uchun har safar aytyapti, bizga resurs yetmayapti deb. Lekin men xursandman, BBG o'ynaydigan Andijon chiroyli pozitsion futbol o'ynaydigan jamoaga aylanayotganda. Bu meni shaxsan xursand qilin. Andijon masalasida yana qanaqa fikrlar bor? Shu bo'ldi mashha. Chunki himoyachilar o'sha xatolarni ko'rdim, keyin nasaf o'zi bermadi Andijonga o'yinga o'ynashiga va keyingi uchrashuvga o'tamiz. Keyingi uchrashuv bu Sug'diyona Paxtakor. Paxtakorga hozir ham to'xtalib o'tdingiz. Haqiqatdan ham Paxtakor ushbu uchrashuvda jismoniy tarafdan ustunligini ko'rsatdi. Sug'diyonadan bir barobar emas, ikki barobar ustun edi. O'sha keyin 22-da qoldirilgan uchrashuv o'tkazgandi Paxtakor va 4 kun o'tib yana o'yin o'tkazdi, lekin jamoa rotatsiya evaziga umuman Sug'diyonaga imkoniyat qoldirmadi. O'sha Hoji Akbar Alijonov zaxirada qoldi yoki Doston Hamdamov zaxiradan tushdi yoki himoyachi Muhammad Qodir Hamraliyev o'rniga Abdulla Abdullayev tushdi va mana shu jismoniy holat evaziga ham mag'lub eta oldi deb o'ylayman. I plus jamoa turnir jadvaliga qarasa ham o'zi uchun o'shani orqadan ta'qib qiladigan jamoa uchun qulay joy kelib oldi. Ya'ni ko'pchilikning ko'ziga tashlanmayapti, hamma OKMK va Sug'diyonani ko'ryapti, ana shu tashlashsa kerak. Lekin endi men o'z Superligani bir necha yillardan beri kuzatayotgan odam sifatida aytishim mumkin tajribamdan, baribir oxirida asosiy ta'qibchi Paxtakor bo'lsa kerak bu ketish bo'lsa, chunki boshqa jamoalarga qaraganda. Endi bu yerda bitta faktor bo'ladi, Paxtakor jamoasini elit ligada ishtirok etishi. Bu ham kuch chop qo'yishi mumkin, bu yerda o'sha Kuvaytga, Eronga mana shunaqangi safarlar kutib turibdi. Bu safar 2 kunlab vaqtni oladi, chunki men aytgan mamlakatlarga kirib chiqish, ulardan qaytib kelish, yana bu yerda yana zich taqvim bo'ladi, yana terma jamoaga boradi turli yoshdagi futbolchilari Paxtakorni. Oson bo'lmaydi Paxtakorga, mana shu narsa biroz pand berishi mumkin. Lekin kurashsa kerak deb o'ylayman. Sug'diyona masalasida fikrimda qolaman. Bundan avval o'sha Farg'onada 3-0 hisobida g'alaba qozonib kelganda ham aytgandim, Sug'diyonada hali balans yo'q. To'g'ri, masalan, yoshlarni o'ynatayotgani yoqimli, 17 yoshda darvozabon tushayotgani yoqimli futbol uchun. Futbolda o'zi ikkiga bo'linib qoldi. Futbolni tomosha qilish bor, undan natija talab qilish bor. Bu boshqa narsalar. Futbol masalasida Sug'diyona Superligadagi eng zo'r jamoa. Yoshlarga imkoniyat beradi, yaxshi murabbiy, nima deydi, sinab ko'rishdan qo'rqmaydi, hech narsadan cho'chimaydi, kart blanch beradi yoshlarga. Bu zo'r. Natijaga kelganda biroz endi hozir tendensiya o'zgardi, ya'ni ko'proq tajribali, ko'proq kamroq xato qiladigan futbolchilarga murojaat qilishyapti. Shu ma'noda men o'ylayman, mana shu ikkitalasini Boshkovich balansini topish kerak, o'rtasini topish kerak. Ya'ni risk qilish va g'alaba qozonish. Chunki har doim ham ko'p risk qilgan odam g'alaba qozonmayapti Superligada. Buni nasaf miqyosida yoki nasaf misolida ko'rishimiz mumkin. Lekin proyekt zo'r, azgina daromad, azgina sabr,
va 2-3 yilda balki Sog'diyona dominantlik qilar o'zbek futbolida agar ungacha Boshkovich ketib qolmasa. Qo'shilaman fikrlarga. O'sha yana darvozabon masalasiga to'xtalish kerak. Muhammad Yusuf Sobirov bu kelajakda O'zbekiston terma jamoasi darvozaboni bo'lsa kerak. Unda ham o'sha hozirgi zamonaviy futbolning asosiy faktorlardan biri, darvozabonlar kerak bo'lgan faktorlardan biri himoyachidimmi? Hujum boshlab berish. Hujum boshlab berish build-upda juda yaxshi ishtirok eta oladi. Qo'llab-quvvatlaydi. Albatta, plus xarakter jihatdan ham juda ham sovuqqon bola. U bilan bir ikki suhbatlashganimdan ham shuni aytishim mumkinki, unaqa sovuqqon darvozabonni men oxirgi marta Ignatiy Nesterovda ko'rganman. O'sha lentada, ya'ni o'sha chiziqda bunaqa sovuq o'ynaydigan Nesterovda ko'rgandim oxirgi marotaba. Aynan Ignatiy Nesterov ham xuddi shunaqa 16-17 yoshidan yorib chiqqan, yoshlar o'rtasidagi jahon chempionatlari, keyin Paxtakordagi o'yinlari eslatyapti. Dejavyu. Faqat Nesterov bu plankani 15 yil ushlab turdi. 15 yil ushlab turdi. Hatto undan ham ko'p ekan. 2019-yilda ham Ignatiy Nesterov bor edi Osiyo Kubogida O'zbekiston adashmayotgan bo'lsam, Nesterov edi darvozada. Yoki Nesterov emasmidi 2019-yilgi Osiyo Kubogida. Nesterov edi. O'shanda ham yo'q, eng zo'r musobaqani darvozaboni bo'lgan o'sha turnirda ham. O'sha Nesterovni yo'lini bersin, stabillik. Ignatiy ham o'zi unaqa bo'yi baland darvozabon bo'lmagan. Reaksiya, sovuqqonlik joyini to'g'ri tanlash evaziga yutgan. Shu yigitni ham ko'ryapman, omad, omad ukamizga. Keyingi uchrashuv Surxon Navbahor uchrashuvi. Surxon Navbahor uchrashuvida Navbahor umuman imkoniyat bermadi Surxonga. Bor yo'g'i Surxon bitta aniq zarba yo'lladi 90 daqiqa davomida. Navbahor esa juda ko'p vaziyatlar yaratdi. O'sha Siyovash haq nazarining o'zida XG bo'yicha 1.5 vaziyat bo'ldi. 1.5 ta gol uradigan. Ha, u bitta gol kiritdi va bir necha vaziyat. Bu degani kamida 3ta 1-1ni ura olmadi yoki 3ta toza golni ura olmay bittasidan foydalandi degani. Navbahor ushbu uchrashuvda o'sha nihoyat ketma-ket durang va mag'lubiyatlardan so'ng g'alaba qozondi. Surxonda esa biroz charchoq alomatlari sezildi shekilli. Turku avval Paxtakor bilan juda og'ir o'yin o'tkazgandi. Kuchi yetmay qoldi Surxonni. 3 o'yinlik g'alabasi seriyada Navbahorda Sergey Lushan nihoyat uning jamoasi g'alaba qozondi. Va uchrashuvda o'sha aytib o'tganimdek total ustunlikka ega bo'ldi. Xo'p, bugungi Navbahor jamoasini Superligada bronza yoki kumush medalga, umuman olganda chempionlik uchun imkoniyati bor yoki yo'q? Menimcha yo'q. Bu realistlik bilan bildirilayotgan fikrmi yo optimistik ruh qo'shganda ham imkoniyat ko'rmayapsizmi chempionlik uchun? Jamoa juda ko'p ochko yo'qotdi va shuning uchun bilmadim, imkoniyat ko'rmayapman. Bu realistik bo'lsa kerak. Optimistik bo'lib qarasa imkoniyat bor. Har doim? Har doim. Metallurgda ham bor hatto. Shunaqa. Yaxshi, ash kontrakt tuzamiz o'manimcha. Navbahor o'zi o'yinlarda juda yaxshi o'ynayapti, total ustunlik qilyapti, lekin realizatsiya borasida biroz muammolarga duch kelyapti jamoa. Aytib o'tdik-ku, hozir haq nazarini ham 1.5 ta vaziyat va bitta gol. Bu o'sha jamoa shu borada ishlashi kerak menimcha. Plus jamoani asosiy to'purari Toma Tabadadze ham ketvordi jarohat olib. O'zi aslida u jarohatidan forig' bo'lgan. Namanganda adashmasam, hozir O'zbekistonda bo'lishi kerak. Lekin Sergey Lushan bilan suhbatdan keyin Lushan yaqin bir oy ichida maydonga qaytmasligini aytgan. Balki jarohatidan qutilgandan keyin o'sha reabilitatsion jarayonlarni o'tash kerakdir. Bilmadim, balki Sergey Lushan bilan boshqa narsa bordir Tabadadze o'rtasida. Nu, uni sekin tarkibga qaytaradigan joyi, chunki Nikabadze hozirgi Navbahorni darajasidan ancha past hujumchi. Hattoki men bir futbol mutaxassisi bilan gaplashganimda aytgandiki, Lokomotivga o'tib ketgan Shodibek Shodiboyev bora. Nikabadzeni ketqizib, shu yigitga vaqt berganida Navbahor yil oxirida bitta yaxshi urvindagi hujumchiga ega bo'lardi. Kelasi mavsumda aynan shu hujumchini o'zi o'sha 10-15 ta golni urardi deb aytib o'tdi. Ya'ni Shodiyor Shodibekovga berilmagan ishonch kiridi. O'zi Samuel Babayan sekin-sekin boshlayotdi va shu tendensiyani men Lushan davom ettirishini kutgan edim, lekin Shodiyor Shodibekov Lokomotivga o'tib ketdi va mana gol ham urdi. Nikabadzeni ko'rsatayotgan o'yini va uni olayotgan maoshi va uni darajasi Navbahor juda ko'p savollar ko'p markaziy hujumchisiga. Bilmadim, jamoani klub yoshartiramiz, yangi qon quyamiz, mahalliy futbolchilarni chaqiramiz deb aytib o'tyapti, lekin
asosiy ko'zirlarini yo'qotyapti. Bu Shodiyor Shodibekov 16 yoshli futbolchilar o'rtasida, o'smirlar o'rtasida. Bu jahon chempionati ishtirokchisi, bu Osiyo vitse chempioni adashmasam, yo Osiyo chempioni mi, eslay olmadim. Vitse chempionmidi yoki chempionmidi? Bu o'sha Jamol Rahmatullayev qo'l ostida o'sha mundial yo'llanmasini qo'lga kiritgan futbolchi. Bilmadim. Mana shu masala biroz xafa qildi Shodiyor Shodibekovni bu yoqdaligi va Nikabadzeni bu yoqdaligi. Lekin umuman olganda Navbahorning o'yinida ancha o'sish bor. Bu lekin katta risk evaziga bo'lyapti-da. Bu katta risk evaziga bo'lyapti. Masalan, Bunyodkor bilan o'yindagi 2-2 maylini hakamlik haqida ishlash demoqchi emasman. O'zi u hakam haqida tez orada qaror ham e'lon qiladi USFX ham. O'sha kuni Bunyodkor yomon o'yinib ham yaxshiroq imkoniyatlarga ega bo'ldi. Ya'ni o'sha pressingda, hujumga o'tishda biroz balans ham kerak. Juda bunaqa ochiq futbol. Mana bizda-chi Superligamizda jamoalarimiz pozitsion hujum qilishni 70% bilmaydi. 70% emas, 60% jamoa pozitsion hujumni to'g'ri qilishni bilmaydi. Lekin 99.9% jamoa qarshi hujum qilishni a'lo darajada uddalagan. Ya'ni o'zlashtirgan. To'pni berib qo'ysangiz nima qilishni bilmasligi mumkin, lekin agar siz unga bosim o'tkazsangiz, pressingdan chiqib ketib kontrataga chiqishlarni yaxshi o'rgangan. Chunki bu osonroq-da. Navbahor shu yo'sinda raqiblariga oson jamoaga aylanyapti. Agar o'sha Sug'diyona bilan bo'lgan o'yinni chetga surib qo'ysak, oxirgi Navbahor o'yinlariga e'tibor qarataylik hozir mana. Oching Navbahor jamoasining oxirgi o'yinlarini men bitta narsani tushuntirib beraman. Bunyodkor bilan o'yin 2-2, undan avvalgi o'yin. OKMK bilan 2-1. Undan oldin Sug'diyonani kubokdagi bahs. Xo'p, demak, Bunyodkor bilan durang va bu shu uchrashuvdagi 2-1 holatimiz eslab hamma tushundi. Yoki OKMK bilan o'yindagi alamli o'tkazib yuborilgan gol qaysi vaziyatda bo'lyapti? Hammasi raqiblar qarshi hujumda ushlayapti Navbahorni. To'g'ri, muxlislarga bunaqa o'yin yoqishi mumkin, lekin kontr atakada o'ynash imkoniyatini berish Navbahorni istalgan vaziyatda gol o'tkazib yuborishi mumkinligini anglatadi. Navbahorda agar men tushunardim, agar Zoran Marushichdagi yoki Lubchi Doriyevdagi Galiador forward bo'lsa, masalan, pozitsion hujumda vaziyat yarata oladigan, zona ocha oladigan yoki bir o'zi 1.5 ta yoki 2 ta futbolchining ishini qila oladigan forward bo'lganda, mana shunaqa futbol o'ynash, ya'ni to'g'ri keladi. Masalan, bundan 2 yil avvalgi Cheranni borligi Paxtakorni pozitsion hujum qilayotgan paytida finishda zo'r o'ynashini imkoniyatini yaratardi. Ya'ni Cheran yo bitta so'nggi uzatmani berardi, yo to'pni tashlab berardi zarbaga, yo o'zi yakunlab qo'yardi va shuni evaziga Paxtakor oldinga o'tganda baribir primushestvo bo'lardi, ya'ni ustunlik bo'lardi yakun kelganda. Navbahorda hozir unaqa ustunlik yo'q. Afsus, bu bor gap va jamoa shunda ham riskovni, ya'ni tavakkal futbol o'ynayapti. Bu zo'r, tashqaridan chiroyli, yoqimli ko'rinadi, lekin bunga tayyor turish kerak-da. Chunki har qanday agressor bokschini o'z kontrpancher bokschisi bo'ladi raqib. Ya'ni kontrpanchda, ya'ni qarshi hujumda o'ynash osonroq bizni jamoalarga. Masalan, Metallurg, Surxon, kim yana? Andijon, ko'p jamoalarimizga e'tibor qaratilsa, ko'pi ikkinchi raqamda, birinchi raqamdan ko'ra yaxshiroq o'ynaydi. Shunaqa, shuning uchun Navbahorning muammosi shunda, lekin agar Navbahor mana shu o'yin uslubini, keskinlikni, agressiyani ushlab qolgan holatda bitta yaxshi forward olib keladigan bo'lsa, bu dominant futbol o'ynaydigan jamoaga aylanadi. Hozircha ochiq va tavakkal futbol o'ynayapti, buni dominant futbol deb bo'lmaydi. Sizda fikrlar mana shu o'yin masalasida? Shu menda ham shu aytib o'tganda realizatsiya va o'sha himoyachilarni juda oldin ko'tarilishi, siz ham aytib o'tdingiz. Va o'sha realizatsiya muammosi. Va so'nggi uchrashuv bu Bunyodkor OKMK bahsi Do'stlik stadionida bo'lib o'tdi va OKMK so'nggi daqiqalar 86-daqiqa standartdan foydalanib ketdi va Avazbek Olmasaliyev sobiq jamoasiga golini, futbolkasini yechib nishonladi. Siz nima ko'rdingiz o'sha o'yinda? Shu uchrashuvda Bunyodkor o'sha yaxshiroq o'ynadi va vaziyatlarga ham ega bo'ldi, lekin OKMK klassda yutib ketdi. Bu video faqat biznes egalari uchun. Reklamaga sarflayotgan pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi? Bu holda Sportsuzga reklama bering. Biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz. Biz shu paytgacha Cherry, TBC, Infinbank, Korzinka, Beeline, Uzum, Technomart, Setanta Sports, BMB, Zamin Qurilish, EPA, Adrenalin Rush, Mavera Plastics, Silk Road, Kokand Hotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz.
Sportsuz sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda 35 milliondan ortiq promotor qilingan. Bu deyarli O'zbekiston aholisiga teng degan. Qolaversa, Sportsuz saytida chiqqan ma'lumotlar, foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq. Shuningdek, bizni qo'shni Qozog'iston, Qirg'iz Respublikasi, Tojikiston, Rossiya, Amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi. Agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Dastlabki 3ta mijozga 20% gacha chegirmalar mavjud. Mana o'ylashim bo'yicha Bunyodkor jamoasini o'sha kungi o'yinida omad, omad degan narsani futbolda bo'lishi, ha, balki ehtimoli bordir. Lekin omadga ham yurib borish kerak deb eshitgandim-da bir sportchidan. Omadga yurib boriladi dedim. Yurib bordi, okeymki, nima uchun? Bunyodkor jamoasiga baribir o'sha Namangandagi o'yin, u Ilyos Zaytolayevni gapi 2-2 baribir bizga ta'sir qildi. Chunki biz Navbahorga qarshi o'yinda Namanganda juda katta kuch yo'qotdik va alamli penalti evaziga durang bo'ldi va biz agar biz Namanganda 3 ochko bilan qaytganimizda bugun OKMK bilan o'yinda hisob 0-0 bo'lib turganda o'yinning 3-chi qismi boshlanayotgan paytda, ya'ni o'sha 60 dan buyog'iga o'tganda vaqt biz o'yinni quritishimiz mumkin edi. Chunki bizda ikkita o'yin asosi 4 ochko bo'lar, chunki jamoa jon saqlab qolish harakat qilyapti Bunyodkor. Va mana hakamlik qanchalik ta'sir qiladi Superliga, ya'ni o'yinlarga, jamoalarni o'yinga tanlayotgan strategiyasi, taktika, sxemasiga qanchalik ta'sir qiladi, hatto zaxiradan chiqayotgan futbolchilarga. Men hozir iqtibos keltiraman. Bunyodkor jamoasi bosh murabbiy Ilyos Zaytullayevdan. Biz agar Namanganda g'alaba qozonganimizda katta jismoniy kuch yo'qotdi, 4 kun raqib ko'proq dam olgan, OKMKda 4 kun yaxshi vaqt bo'ldi dam olish uchun. Va Bunyodkor charchagan holda kelyapti va biz 63 daqiqadan keyin risk qilmagan bo'lardi. Chunki o'zgarishlarga ham e'tibor bergan bo'lsangiz, asosan Bunyodkor qildi bosimni. Ya'ni o'yinni bu tomonga surmoqchi bo'ldi Bunyodkor, yutmoqchi bo'ldi o'sha uchrashuvni. Chunki elitada jon saqlab qolish kerak, Lokomotiv yutdi, Metallurg cho'kyapti, lekin jamoa yutishi uchun o'sha kuni biz durangga rozi bo'la olmasdik, chunki ikkita yaxshi o'yin o'tkazib, 2 ochko to'plashimiz bizga minus, chunki o'yinlar orasi yaqin edi. Va biz ochko olishimiz kerak. Shu bois tavakkal qilishga biz majbur bo'ldik. Agar Namanganda 2-1 saqlanib qolinganda, o'sha g'alati penalti berilmaganda, biz bugun 63 daqiqani o'zidayoq o'yinni quritgan bo'lardik va bemalol bir ochko bilan ketardi. Chunki OKMK ham bizni yutishga harakat qilgani yo'q deb aytib o'tdi. Haqiqatan ham o'sha standart bo'lmasa, buni Mirjalol Qosimov ham tan oldi. Natijadan qoniqdim, o'yindan umuman qoniqmadim o'yindan keyin. Shu tomoni bor. Endi biroz omad bu tomonga yurib ketdi. Lekin unutmaslik kerak, men o'ylashim bo'yicha Superligada eng ko'p standartlar masalasida mashg'ulot o'tkazgan ikkita jamoa bor. Bittasi Andijon, ikkinchisi OKMK. Ya'ni o'zini fishkasi bor standartlarni ijro etayotganda. Va bu o'sha mashg'ulotlarda ishlangan. Agar golga e'tibor qaratgan bo'lsangiz, O'lmasaliyevni, Avazbek O'lmasaliyevni qarshisida raqib yo'q edi zarba berayotganda. Chunki o'sha bu oldindan o'ylangan o'sha domashna zagotovka deydi-yu. Ya'ni ikkita uchtasi chalg'itib turadi, yaqin burchakka tepadi deb o'ylagan paytda bu yerdan chiqib keldi. Bu ham bu oldindan o'ylangan narsa, bu ham Qosimovni tajribasi va buni shunchaki omad deb bo'lmaydi. Omadga yurib bordi OKMK. Bunyodkor ushbu uchrashuvda ham yana o'sha legionerlardan foydalandi, lekin ko'proq yoshlardan foydalanishi jamoaga foydaliroq bo'larmidi? Chunki qaysi ma'noda? O'sha Andrey Filippovich yoki Kachorri, Itsuki Urata, ular Urata ekan hammasi. Bir pog'on ustun emasda yosh futbolchilardan. Misol uchun Amir To'raqulov bu uchrashuvni juda zo'r o'tkazdi, yarim himoyachi, juda yosh u ham. O'sha U17 da menimcha u ham U17 terma jamoasi vakili hisoblanadi. Juda zo'r zarba ham yo'llagandi, lekin omad yetishmadi. Biroz noaniq chiqdi zarbasi. Va ko'proq shu yoshlardan foydalanish kerak menimcha Bunyodkor. Ilyos Zaytullayev ko'proq yoshlar bilan ishlayverishi kerak. O'sha ko'ryapmiz, uni ishonch bildirgan yoshlari ishonchni oqlayapti. To'raqulov, lekin Azbek To'lqinbek. Mana u ishonch bilmadim endi qanaqa holat klub ichida, lekin Bunyodkor mana shu yozgi transfer oynasida ham juda katta aktivini yo'qotib qo'ydi. Mahmudjon Muhammadjonov Paxtakorga o'tib ketib qoldi. Bunyodkor bu juda katta aktiv edi. Agar yaxshi kontrakt tuzganda bu o'sadigan bola, bu bo'ladigan bola, bu kamida klubga yaxshigina pul qoldirish kerak bo'lgan jamoa edi. Endichi bu bilasizmi nimaga olib keladi? Jamoa o'zi avval boshidan to'g'ri ishlamagani uchun, boshidan o'zi omadsiz transferlar, boshidan g'alati legionerlar, akademiyaga e'tiborni kamayishi, bular hammasi yig'ilib kelib turib, mavsum oxirida 9 ta o'yin qolganda
Endi mana shunaqangi nima deydi, ikkita oyog'ini bitta etikka tiqib olishga majbur bo'lyapti Bunyodkor. Endi hozir jamoani ko'ziga akademiya hech narsa ko'rinmayapti, tushib ketmaslik turibdi asosiy mavzu, asosiy maqsad. Endi cho'kayotgan odam anaqaga ham yopishadi deyishadi-ku, xastga ham, ya'ni kichik yog'ochga ham yopishadi deyishadi. O'shaning uchun Bunyodkorni hozirgi qarorlarida adekvatnost ko'rishni deyarli iloji yo'q deb hisoblayman, chunki hozir u Lokomotiv va Metallurg qo'lidan kelgan barcha ishni amalga oshiradi ligada qolish uchun, chunki uchalasi uchun ham bu katastrofa bo'ladi. Bunyodkor eng katta akademiya egasi bo'lib turib, yaxshigina, yaxshi demaylik, men o'rtacha byudjet bilan elitadan birinchi marta tushib ketishi mumkin. Lokomotiv o'zi yaqinda chiqqan, sal o'ziga kelib, yaxshi nechta murabbiy o'zgartirdi, u tushib ketishi katta katastrofa, ya'ni katta falokat o'rnida qabul qilinadi. Hali biror marta g'alaba qozonmagan Metallurg ham, adashmayotgan bo'lsam, hali biror marta elitadan ham tushib ketmagan Metallurg. Agar adashmayotgan bo'lsam, bu ma'lumot tekshirish kerak, nuqta texnika bilan adashmayapman. Bu Metallurg jamoasi uchun ham orqaga qadam bo'ladi, chunki jamoa akademiyasi rivojlanyapti, investitsiya kiritilishi haqida aytilyapti va buni fonida asosiy jamoani pastga tushib ketishi bu ham falokat o'rnida qabul qilinadi. O'shaning uchun mana shu 3 jamoa hamma futbolimizni rivojlantirishga ko'mak beradigan narsalarga tipirgan holda futbolimizni orqaga tortishi mumkin bo'lsa ham o'zini maqsadiga yetishiga imkon beradigan narsalarga yopishadi va buni biz bittasini ko'rdik menimcha. Shunaqa 17-chi tur uchrashuvlari shu bilan yakunlandi. Keyin endi bizni 30-avgust kuni kubok bahslari kutib turibdi va keyin o'sha terma jamoalar xalqaro tanaffus bo'ladi. Kubokka alohida bir yana ko'rsatuv qilamiz. Unga qadar bestekan o'sha issiq o'lkalardan, Balidan qaytib qolarlar balki. Qaytib qolsalar birga qilamiz, qaytmasak endi ko'ramiz. Bu yigitni mana podkastdagi ishtirokini ko'rdinglar, hali ham biroz hayajonlandi, biroz endi birinchi debyut baribir. Fikrlaringizni yozib qoldiringlar izohda. Agar mana bunaqani o'tkizdik, birinchi mashg'ulot nazorat o'yinini o'tkizdik, agar ma'qul kelgan bo'lsa kontrakt imzolaymiz. Fikrlaringizni kommentariyada kutamiz, hammasini o'qiymiz. Faqat ana qandosh urug'larga aytib yaxshi komment yozdirish yo'q. Mana shu yuqori notada xayrlashamiz. Superligani biz bilan kuzatib boring. Bugungi o'sha o'ziga xos pilot rejimda chiqqanimizga rozi bo'lib qo'yasizlar. Keyingi ko'rsatuvdan to'liq 3 kishi bo'lib balki ishtirok etarmiz. Balki bu legioner bilan yoki bu o'zimiz mahalliy futbolchi bilan kontrakt tuzma ko'ramiz. Sizlar qanaqa yaxshi komment yozsangizlar shunga qarab baho beramiz. Xo'p, biz kuzatishda davom eting. O'zbekiston Kubogi va terma jamoaga alohida ko'rsatuv tayyorlaganmiz. Xayrulla Hamidov bilan terma jamoa haqida gaplashsak, Beysli Kamisayev qaytganlaridan so'ng Kubokka alohida to'xtalamiz, balki mehmon chaqirarmiz. Qisqasi sportsuz har doimgidek sizga eng zo'rini ilinadi. Bizni kuzatib boryapsizmi? Demak, sizning fikringiz bor.